Assalomu alaykum, aziz obunachilar, aziz YouTube tomoshabinlari. Inshaalloh, Xudo xohlasa, ina travertinlarimiz keldi. Kim fasad qismina, uyini fasad qismina travertin ishlatacak bo'lsa, ina birinchi sortli chiroyli travertinlarimiz keldi. Qirg'iziston travertinlari shunda bina оптом narxlarda, Xudo xohlasa, kim fasadlarına travertin toshlardan ishlatacak bo'lsa, ina bizada, Xudo xohlasa, birinchi qo'l оптом narxlarda travertinlarni yetkazib beramiz и установка qilib beramiz. Kimga shunday travertin toshlar, granit toshlar kerak bo'lsa, ekranda nomerlarimiz bo'ladi, bemalol aloqa chiqaverasizlar. Xudo xohlasa, sizlar uchun xizmatdamiz. Shunday chiroyli, sifatli granit travertin toshlar bizlarda, do'stlar. Video like bosish esdan chiqmasin. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar, do'stlar.